Ya assalomu alaykum. Otabek us kanalining hurmatli obunachilari va bizni musofir yurtlardan kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari va chorva sigir ishqozlari. Xudo xolisa bugun sizlarga Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Konizar qishlog'idamiz. Sanjarbek akamni mol fermalariga kelganmiz, hurmatli akalar. Sanjarbek akamda 2 dona gibrid va 1 dona o'zimiz jaylari. Mana ola qora sigiri bor ekan, tayyor tuqqan, uchala sigirimiz ham. Shu sigirlarimizni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Qo'ldan kelgancha yetalab ko'rsatib, narxlarini nech pul ko'rsatib o'tirishga harakat qilamiz. Har doimgidek videomizni yoqib, like bosib, kanalda mehmonlar albatta obuna bo'linglar. Shunda biz kirgizib boradigan videolarni har doim o'tkizmasdan ko'rishga ega bo'lasizlar. Bugun 8-iyul, haftaning dushanba kuni 2024-yil. Hurmatli akalar, hurmatli obunachilar, videomizni abetda olyapmiz. Sigirlarimiz, uchala sigirlarimiz ham hammasi etalab sog'ilgan. Abetda sog'ilmaydi-da Sanjarbek aka. Sog'ilmaydi. Sog'ib ko'rsatmaymiz-u, bir qator yelinlarini butunligini, chuv-chuv masligini yetalab, oyoq-qo'li qanaqa sog'ligini ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'rish tavsiya qilamiz. Har doimgidek o'tgan safargi qaraganda narxlar zo'r. Bo'lma bo'ladi xolasi. Qani unda videomizni boshladik. Xo'p, hurmatli obunachilar, videomizni boshladik. Puli yengilroq. O'zimizni jaydar sigirdan boshlaymiz-a. Mana shundan mana ma'lumot. Aka, bu nechinchi qori? Ikkinchi qori. Ikkinchi qoringa, xudo xolasa, bolasi? Qunozi. Bolasi qunozin ekan, akalar mana. Yangi tuqqan, necha kunlik bo'ldi aka bu? 3 kunlik bo'ldi aka. 3 kunlik bo'ldi, akalar. Ikkinchi qorin tug'ibdi mana. Bolasi gibridmi deyman? Urib qo'yilgan. Ha. Urib qo'yilgan ekan, hurmat akalar. Mana. Yelinlar. Hozir og'izda tur-a. Ha. Yo'q, bugun o'tiradi. Ha, bugun chiqdi. Ha, bugun chunki ish pishdi-da. Ha, ha. Aka, nechta edi sut beryapti endi bu? 10 litrga beraveramiz aka. 10 litrga sinab olishga. Ha, 10 litrga. Ha, hurmat akalar, 10 litrga sinab olish ekan. Lekin sigirimiz bor-u, orqasi e'tibor zo'r ekan lekin. Mana. Yebichi zo'r aka. Kelinchi, biz yerlarni ko'rsataylik aka. Sal sog'ib, shu masligini. Bolasi mana tayda yuribdi ekan, yemayapti. Hurmatli akalar, bo'l, aka. Yerga solmay qo'ying. To'lalar sutkasi butun ekan. Butun sut chiqyapti. Chuvmas aka. Yo'q. Mana hozir sog'iban ko'rsatdik. Tek turibdi-da, oyoq ko'targan yo'q akalar. Ikkinchi qoringa bolasi 3 kunlik qunozincha. Xo'p, telefonda endi har xil ko'rayotgan bo'lishi mumkin. Yonida temol katta-katta sigirlar turibdi mana akalar. Biri 25, biri 30 bemalol chiqadi sigirimiz. Lekin orqasi gap yo'q ekan mana akalar. Keyinlik. Ko'ring. 10 litr sutga narxi necha pul aka? 20 ming kam bor aka. 20 ming kami bor. Ha, 20 ming so'm hurmatli akalar kami bor ekan. Aytilgan narxlar hurmatli akalar aytib qo'ying, birinchi o'rinda muhim emas. Telefon qilib bemalol savdoni qilaverasizlar. Xo'p, hurmatli akalar, ikkinchi sigirimiz endi. Aka, bu gibridmi deyman? Ha, bu gibrid. Yo, rossiyskimi toza? Yo'q, gibrid. Mana akalar. Qana gibrid aka? Qaysi zotga chashishgan endi? Sementga chashishgan. Sementga chashishgan. Ha. Sementga chashishgan gibrid ekan, hurmatli akalar. Nechinchi tug'ish bu? Ikkinchi qoling aka. Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi, bolasi qunozin ekan akalar, mana. Bolasi katta bo'lib qopti-da. Jonivor, mana. 2 oy choyi bordi-da. Ikki oydan o'tibdi hurmatli akalar. 16-uncha ikkinchi bolasi. Yelinlari mana. Aka, nechta edi sutga bu endi? 20 ta aka. 20 ta beraman. Xo'p, jonim bor-ya. Voy. Akalar. Sigiram lekin taxshad ekan bor. Katta sigir. 1.45. Shunaqa atrofida bo'ylar ekan. Mana. Yelinlar. Aka, kelinchi bu tomondan sal sho'ligini ko'raylik. Ha. O, nargin sog'inch. Sut chiqyapti. Ha, bo'ldi aka. To'lalar sutkasi butun ekan. Bo'ldi aka, savolni qo'ying. To'lalar sutkasi butun ekan. Sho'ligini ko'rsatib o'tdik akalar. Yo'q ekan. Oyoq ko'tarib qo'ygan yo'q. Ikkinchi bolasi 16-uncha. Sigirimizni bo'yi 1.45, 1.50 ga yaqin akalar. Sutini 20 litr. 20 litrga behijolat. Ha. Akalar, bir narsani aytib qo'yay. Bu sigirlarimiz sog'in aparatda sog'iladi. Mana aparatda sog'iladi. Ha.
Aparatda sog'ilarkan, hurmatlilar, 20 litr sutga narxi necha pul? 28 kam bor aka. 28 million kami bor. 28 million so'm hurmatlilar kami bor. Hop, dastakasi qana bo'ladi aka? Kelishamiz. Dastakasi kelishgan holatda bo'laveradi. Bo'l, mana kelar. Lekin sigirimiz sutimiz holatda bilsak bo'ladi aka, bo'ldi mana. Yetimdan sog'ilgan. Yetilib sog'ilgan abit mahalidan abit bo'lib qoldi aka. 20 dog'osi beradi. Hop. 3-chi sigirimiz. Simental aka bu toza? Toza simental. Toza simental. Bolasi mana bu. Bolasi 16 ekan, akalar mana. Bu nechinchi bolasi aka? Birinchi bola. Birinchi bolasimi bu? Bu birinchi bolasi ekan, hurmatli akalar. Mana kirabizga yo'q. Etishimizga yo'qmi? Yo'q. Osinchi aka? Ko'rsatib beraylik. Gap hali isbot bilan bo'lsin qani. O, mana aka. Mana. Bo'ldi. Bu sigirimiz, bu sigirimizdan hurmatli akalar, naringdan ham qaranglar, mana baland turibdi. 150 dan ham ozgina baland turadi. Endi taxminan aytib qo'yapmiz-da, telefonda har xil ko'rinishi bo'lgan akalar, yaqin uzoqroq bo'lib. Sutini nechta deymiz aka buni? Bu ham 20 taga olaveradi aka. 20 taga. O, 20 litrga ekan hurmatli akalar suti. Birinchi to'g'risi shuncha bersa, o, jonivor. Narxi necha pul? 28 kam bor aka. 28 million kam bor. Kam bor. 28 million so'm bu simental sigirimiz ham kam bor ekan, hurmatli akalar. Mana. Mana bu gibrid, ikkinchi sigirimiz. Puli yengilroq bo'lsin degan akalarimiz bo'lsa mana. Bunisi 20 million so'm kam bor. Ikkinchi tug'ish bolasi 3 kunlik 16-chi mana. Buni suti 10 litrga keladi. Lekin eti boshi zo'r ekan mana sigirimiz bor mana. Dastavkasi hurmatli obunachilar, kelishilgan holatda manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Kanizal qishlog'idamiz akalar. Sanjarbek akami mol firmasida. Narigi sigirlarimizni ham aka tishini bir ko'rsatib qo'yamizmi? Keling bir ko'rsatib ko'raylik. Tek tek tane var, tek tek. Bu neci? Tek. Göründü mü gelin? İki küreye gelin. İki küreye gelin. İki küreye gelin. Nereye gelin hiç? Gelin ikinci bolası. İki küreye gelin hiç. Tek canı var. Bu oldu. Aka, mana gibrid bilan simental ikki o'ni juplab olaman desa necha pul aka? Hali yopishtirib o'ting. 27 dan kam bor, bilaveramiz. Bilaveramiz, juplab 20 dan tushib beramiz. 20 dan tushib berasiz. Mana hurmatli akalar, ikki o'ni juplab olaman desalaring, ikkovi ham 20 litrdan sutga. Bunisi ikkinchisi, bunisi birinchi bola. Ikkalasi ham bo'lar 16-chi. 27 ming so'mdan kami bor, dastavkasi kelishilgan holatda. Qarang, sigirni bo'ylarini 1.45, nariga 1.50 dan balandroq. Kuchi zo'r ekan lekin bor gap yo'q. Shu hurmatli obunachilar qo'ldan kelgancha sigirlarimizni ko'rsatib, narxlarini yoritib berishga harakat qildik. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, mavoda videomizda kamchilik xatolar bo'lgan bo'lsa, ma'zur tutasizlar. Yo'q qolmasa doim like bosib ko'rasizlar. Ha, hurmatli akalar, bir narsani aytib qo'yaylik. Mana shu fermaga mollarni qaragani ishchi kerak ekan. Kimgadir ishi zarur bo'lsa yoki shunaqa mayli chorvada ishlayman, fermada ishlayman degan akalarimiz bo'lsa, telefon nomerini aytib qo'ying Sanjarbek aka. 90lik 567 65 61. Shu nomerga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Sallaqaga ham ko'ta qilib yozib qo'yamiz. Shu e'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha o'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Ilohim barchamizni chorvamizga, fermamizga fayz baraka bersin. Sog'omon bo'linglar akalar. Yaxshi ko'rsanglar, ko'rsanglar ilohim. Yo, ketdi. Sigirni hurmatli akalar, bir qator yurish-turishini kuzatib qo'yamiz. Mana.
ikinci sigarımız gibi değil tekrar. Ayak onu koyuyla bana. Sap basa, nuksan cahı yok. Gör canı var. Çık. Tek tük. Kolu ona gene bu ha. Çık. Yürü. Ha, yürü.